Hamma narsa bo'lyapti. Bo'ldi. Ha. Buni nomi nima aka buni? Ya, bu o'zi спец ochadigan narsa. Спец ochadigan. O'zi bunga lekin спец o'zi shart emas o'zi asli. Nimasi? To'rtinchi. Yurgizib ko'ringchi. To'rtinchi aytgan bitta. Yurgizib ko'ringchi, agar akkumulyatordan bo'lsa bir yo'l berib ketay. Endi ana ishlab. Ha, onasini sen. Аварийный. Bismillahirrohmanirrohim. Buni qayerdan olsak bo'ladi va narxi nechi pul? Nimani? Mana uni. Damasga bunaqa bo'lishi shart emas, boshqa mashinalarga bu спец. Damasga oddiy liniyaga ham bo'laveradi. Aka, bitta qulflab ochib ko'rsam maylimi? Men olaman, lekin mashina olib anaqa aka. E, ba, mashina ichida-yu. Bir ochib. Hozir qanday qilamiz? Mashina Просто mana bu yoqqa soladi. bunday turib mashinani Ha. Motor atrofida.